Okutuvchilarga hozir testni qo'yadigan bo'lsak, bu qanaqa xoyinlikki, ularga o'rgatmasdan turib, uni malakasi shundoq ham ma'lum bizaga. Korrupsiyaga botgan attestatsiya tizimi bor. Buni biz isloh qilmadik. O'sha 40 yildan beri bir xil odamlar attestatsiyadan o'tkazadi. Yoki keladi, pulini soqqasini olib ketadi. O'qituvchilarni qiynaganimiz qiynagan. Sal ularga ham bir imkoniyat beraylik, iltimos. Shunchalik ham xoyin bo'lasizlar sizlar. Millatni o'ylamaysizlarmi? Og'zingizlarni to'ldirib gapirasizlar, buncha gazni eksport qildik, buncha paxtani eksport qildik, buncha oltinni va buncha uranni eksport qildik deysizlar. Ertaga bolalarimizga nimani qoldirasizlar ukonlarda? Ertaga bolalarimiz yashamaydimi bu tuproqlarda? Bu nima degani? Bu xoinlik deganimi? Bugun yashab olaylik, ertaga nima bo'lsa bo'ldi. Kim oladi bu davlatni? Kimga mustamlaka bo'ladi? Kelajak avlod kimga qullik qiladi? Xitoyga qullik qilib, Uyg'urlarni xol boshimizga tushsinmi? Yoki eski tuzumga ittifoq davriga qaytaylikmi? Millatni maktabini qaraylar. Bolalarimizni qaraylar. Qarshini qaraylar. Qamashini qaraylar. Boshqa bir Surxondaryoni qaraylar. Samarqandni qaraylar. Men o'zim ham o'qiganman shunaqa maktablar bittasida. Keyin ko'chib yoqqa bu yoqqa o'tib gimnaziyani bitirdik bir narsa qilib. Ota-onam bir ma'rifatparvarligi uchun yoqdan bu yoqqa ko'chirdi bizani. Hammani sharoiti, meni ota-onam sharoitida qilib bo'lmagan. Ota-onam ham it azobini ko'rganlar. Bizni o'qitguncha. Yetti ham korrupsiya bo'lgan, A sinfga loyiq bo'lib turib, V sinfga tushganman. Bu tizimni men bugun ko'rib kelayotganim yo'q. Men 30 yildan beri ko'rib kelyapman. O'sha mustaqil 1-chi yil mustaqil bo'lgan yili biz 1-chi sinfga borganmiz. Sal vijdon bo'lsin, sal iymon bo'lsin sizlarda. O'sha ta'lim vazirliklari hammalarga tegishli bu narsa. Men bir fuqaro sifatida, bir vatanparvar sifatida bu narsani gapiryapman sizlarga. Jadidlar chiqdi, jadidlarni qatl qildinglar. Sizlarga o'xshagan muttahamlar qatl qildi o'shalarni. Ertaga bizga navbat keladimi? Bizni ham shunaqa qilinglar. Bitta dadil gapiradigan bitta ikkita deputatlarimiz bor. Bugun ulardan ham bittasini og'ziga urdinglar. Bitta maqola chiqaruvdi, olib tashlang Qobiljon deb anaqa qilib yozdi menga. Olib qo'ydim uni postini. Prezidentni o'zi 100 marta aytdi korrupsiyaga botganliklarini. Bu tizimlarni hammasini. Nimaga tashabbus ko'rsatmaysizlar? Shuncha ham muttaham qo'rqoq bo'lasizlarmi? Jasorat bormi millat uchun? Oqadigan qon qonda tomirda turmaydi do'stlar. Oqishi bugun bo'lsa, o'sha bugun oqadi bu. Baribir o'lamiz bir kun. Qo'rqoqlik bu umrni uzaytirmaydi. Jasorat bo'lsa umrni qisqartirmaydi. Lekin bolalarimizga nima tashab ketamiz? Ta'lim tizimi pandemiyadan muhim. Aholining daromadidan muhim, hamma narsadan muhim. Lekin sizlar nima qilyapsizlar? Bolalarimiz molxonada o'qiyapti-ku. Yig'lash kerak bu ahvolga. Chiroyli-chiroyli rasmga tushirib, qanaqadir xalq ta'limidan komissiya joriy qildik, aholini o'rganamiz. Bilmaysizlarmi? Shunchalik tupoymisizlar? Shunchalik ko'rmisizlar yoki? Nimani o'rganasizlar? O'sha ta'lim vazirligida ishlaydigan 10tasini chaqiring, 10tasi 10 ta viloyatdan kelgan. O'zi o'qigan maktabdan sizga misol keltirib beradi kerak bo'lsa. Janob vazir, nima kerak bu ko'zi bo'yamachilik, qog'ozbozlik? Buni prezidentimiz to'xtatamiz dedi-yu. Nimaga jur'at bilan chiqmaysiz, taklif bilan chiqmaysiz? Mayli kuratoringiz bordir, davlat maslahatchisi bordir, vazirlar mahkamasiga bosh vazir janoblari bordir. Chiqing tashabbus bilan. Millatda aholi ertaga mustamlaka bo'ladi deb. O'qituvchilaringiz aholini qarang. Ozgina oyligini ko'tardingiz, bichirlar shunga ham xursand. Lekin bu oylik bilan aslini olganda hech qanaqa kun ko'rib bo'lmaydi. Qani oldinga o'qituvchilarning holati? Qani olimlarimizning holati? Gazdan, svitdan, bog'chadan, yana shunga o'xshagan soliqlardan ozod bo'lgan imtiyozlar qani? Millat uchun joningizni kuydiring. Biz millatga xoin emasmiz. Biz millatni kelajagidan qayg'uryapmiz. Biz tarixni bilamiz, o'qiganmiz tarixni. Maktabda ham, institutda ham hozir ham o'qiymiz tarixni. Jadidlarni o'rganganmiz. Bu millat nimaga bu ahvolga tushib qolganini tahlil qilyapmiz. Izlanyapmiz, o'qiyapmiz, arxivlarni ko'taryapmiz. Arxivlarni sotib olib kelyapmiz dushmanlarimizdan. Siz bular bilasizmi? Tariximiz faqat oldi qochdi gaplar. Insonni maymundan yaralganidan boshlanadi. Bilmayman sizlarning otalaringiz kim. Bizning otamiz inson, odam bo'lgan. Nimaga ma'rifatni, ilmni, ta'limni oyoq osti qilasizlar? Olimlarni xo'rlaysizlar. Bechoralar ikkita odam, ikkita boy talabasi kelsa, shuni qoshqavog'iga qarab turadi. Nima uchun? Chunki iqtisodiy tarafini hisobini olmaysizlar. Ilmiga yarasha, mehnatiga yarasha haqini bermaysizlar sizlar. Fanlar akademiyasiga mana shunaqa bir millatni bir xoinlarni o'tkazib qo'ygansizlar. Ularni umuman o'zgarish bilan ishi yo'q. Maddohlarni rahbar qilib qo'ygansizlar. Qani ilm ahlilari? O'qituvchi olimlarimizga shart-sharoitlar yaratilib berish kerak edi. Hech kimga qilmasin. Mayli vazirlarga kerak emasdir shunaqa oylik. Lekin ta'limga jon fidolik qilish kerak, fidokorlik qilish kerak edi. Men qilayapman. Ertaga Parvardigorning oldiga borganimda yuzim yorug'. Men bu narsani millat uchun aytdim deyman. Lekin sizlar nima deb javob berasizlar? Lekin o'sha javob berishni ham agar sizlar tushunsanglar, tushunchalaringizga yetib borsa, bu millatni taqdiri, minglab insonni ertaga Uyg'urlarning ahvoliga yoki bo'lmasa eski tuzumga, Rossiyaga qul bo'lgan ahvolga tushib qolishiga, ertaga bilinglar, sizlar xoinlar safida qolasizlar va shunga javob berasizlar ertaga yaratganda oldida. Nima degan ahvol bu?
o'qituvchilardan pul yig'ish 20 yildan beri bitta direktor monopoliya qo'ygan, diktatura qo'ygan. Nimaga to'zalamaysizlar kadrlarni? Kadrlar bo'yicha kim shug'ullanadi? Attestatsiyadan o'tkazaman, testdan o'tkazaman desizlar, oldin o'rgatinglar o'qituvchilarga. Qaysi test olasizlar? Qaysi yo'nalish bo'yicha, qaysi malaka bo'yicha test olasizlar? Siz qachon sizlar test bu testga loyiq ilm berdinglar bolalarga? Pora bilan zachotkalarni pora bilan yopib bitirdi-yu bechoralar. Pedinstitutda boshqa joyda. Ichida yaxshi fidokor o'qituvchilarimiz bor. Ular sanoqli. U bechoralar ham oyog'iga qarasangiz, tuflisi teshilib ketgan. Qo'rqish ham jonga tegdi. 30 yildan beri qo'rqib keldik. Ertaga nima qilamiz bu bolalarni? Kelajakka nima tashib ketamiz? Men o'g'limni, bolalarimni bu yerda o'qishni xohlamayman. Men bolalarimni bu O'zbekistonda ta'lim olishini umuman istamayman. Chunki bu tizim ishdan chiqqan chirib bo'lgan. Shuning uchun sizlarga ham maslahat bermayman. Agar bu tizim o'zgarmasa, bolalar bu yerda o'qitmanglar. Agar bu millatni ertaga nima deydi, ravnaqini o'ylaydigan bo'lsanglar, bolalarning kelajagini o'ylaydigan bo'lsanglar, ularning metodikasi bo'yicha sizlarni oladigan testlarda umuman yer bilan osmoncha farqi bor. Sizlar umuman bularni qiynash uchun o'tkazasizlar. Pora olish uchun, pul olish uchun o'tkazasizlar. Muttaham haromxo'rlar. O'ylanglar hoziroq, ular o'qituvchilar, ular bizga boshimizni toji, ko'zimizni nuri. Qorong'uda chiroq ular bizga. Millatni chirog'i ular. Bizda ham bir xur, bir mustaqil, oyog'ida mustahkam turadigan davlat bo'lishimiz kerak-ku. Yoki shunaqa bir mustamlaka bo'lib ketishimiz kerakmi? Sizlar birontalar shaxsiylarga tegmoqchi emasman. Men hozir olib boradigan vazifalaringizga qaratib bu narsalarni gapiraman, bu tanqidlarni gapiraman. Lekin vijdon uchun, iymon uchun, xudo uchun, millat uchun, davlat uchun, siyosat uchun, iqtisod uchun bu ishni qilish kerakmi? Sizlar qilmasanglar kim qiladi? Kadrlar kam deysizlar, lekin o'qituvchilarni boshini balodan chiqarmaysizlar. Yig'imlar, oyligidan berish 30 minglab, 100 minglab attestatsiyaga yig'ish. Bu nima degan ahvol? Mana shu oladigan oyligingizlarga men lichni noroziman. Mana shu xalqni, men ham soliq to'lovchiman. Davlatni qanaqa xalq ustida haqqi bo'lsa, xalqda ham o'z o'rnida xuddi shunaqa haqqi bor. O'sha haqqi xiyonat qilyapsizlar sizlar. Bu xiyonatlarni eng kechirib bo'lmaydigani ularning ta'limi. Boshqa narsa kerak emas. Faqat ta'lim. Buni tarqatinglar, qayerga tarqatsanglar tarqating. Prokuratura tekshirsin, xavfsizlik tekshirsin, qayoq tekshirsa tekshirsin, ta'limni izga solsin. Bo'lmasa ertaga o'shalarda o'zi ham mustamlaka bo'lib qoladi. Ikkita stolda o'tiradigan bo'lib qoladi. Yarmini yoqqa jo'natadi, yarim ma'lumotni bu yoqqa jo'natadigan bu. Tushunganlar tushundi bu narsani. Rossiyada boylar to'laydigan soliq miqdori oshirildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin mamlakatdagi boylarning davlatga to'laydigan soliq miqdori oshirilishi haqidagi farmonga imzo chekdi. Endi Rossiyada yiliga 5 million rubldan ortiq daromad ko'radiganlar daromad solig'i miqdori 13 emas, 15%dan iborat bo'ladi. Davlat xazinasiga oshirilgan soliqlar hisobidan kelib tushadigan mablag' og'ir xastalikka chalingan bolalarni davolashga, qo'llab-quvvatlash maqsadlariga sarflanadi. Yangi turdagi soliq stavkasi haqidagi yangi qaror 2020 yilning 1 yanvardan yuridik kuchga ega bo'ladi. Habib Nurmagomedov qarindoshlarimning ko'pi koronavirusga chalindi. Yengil vazn toifasida chempion Habib Nurmagomedov Dog'istonda koronavirus bilan bog'liq vaziyat yumshayotgani haqida gapirib o'tdi. Infeksiyaning cho'qqisi ortda qoldi. Avj pallasi menda ham sezildi. Otam hali ham xasta yotibdi. Ko'plab qarindoshlarim virusga yo'liqdi. Ularning ayrimlari endi oramizda yo'q. Biroq hozirda vaziyat barqarorlashdi. Kasallar kam, hayot asta-sekin avvalgi holiga qaytmoqda. Bu borada hammasi joyiga tushyapti. Biroq bir oy avval nafaqat Dog'iston, balki butun dunyo jiddiy sinovga duch keldi va ko'rib turganimizdek bunga hech kim tayyor emas edi. Insoniyat oldinlari bunday muammoga duch kelgan deb o'ylamayman. Bu haqiqatda global muammo va afsuski Dog'iston bunga tayyor emas edi, deydi Nurmagomedov. Eslatib o'tamiz, avvalroq chempionning otasi pnevmoniya tashxisi bilan kasalxonaga yotqizilgan va keyinchalik Abdulmannab Nurmagomedovda koronavirus borligi aniqlangan. Hozirda mutaxassis infeksiyani yengib o'tgan, biroq uning ahvoli og'irligicha qolmoqda. Vazirlik Moskva-Toshkent aviachiptasi narxi 700 dollardan oshib ketgan haqidagi xabarlarni rad etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Uzbekistan Airways aviakompaniyasi Moskvadan O'zbekistonga qaytish aviachiptasi narxini ko'targani, chiptalar hatto 700 dollardan ortiq narxlarda sotilayotgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Transport vazirligi matbuot kotibi Navro'z Ashurmatov ushbu masala yuzasidan izoh berdi. Dastlab O'zbekiston fuqarolarini xorijdan olib kelish uchun charter reyslar uchun aviachiptalar narxi minimal
sınıftan oshmasligi belgilangan edi. 2020-yilning aprel-may oylarida O'zbekistonga parvoz uchun chiptalarni minimal tariflarda sotish moliyaviy zararga olib keldi. Chunki yo'lovchilarni tashish faqat qaytish yo'nalishida bir tomonga amalga oshirilishini hisobga olgan holda, chiptalarni minimal tariflar bo'yicha sotish ikki yo'nalishdagi reyslarning xarajatlarini qoplamaydi. Shunday bo'lsa-da aviakompaniya tomonidan 2020-yilning 23-mayiga qadar amalga oshirilgan reyslarga chiptalar minimal tariflar bo'yicha sotilgan. Moskva Toshkent yo'nalishi uchun chiptalar narxi aprel-may oylarida 148 AQSh dollarini tashkil etgan bo'lsa, 2020-yilning 23-maydan 1-iyunga qadar 204 AQSh dollarini, 1-iyundan 7-iyunga qadar 289 AQSh dollarini, 8-iyundan 21-iyunga qadar 322 AQSh dollarini tashkil etgan. Narxlar oshib borgan bo'lsa-da, ularning 700 AQSh dollardan oshib ketgani bo'yicha ma'lumotlar asossiz, deydi u.